Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyatining Ko'kdala tumanida o'tkazilgan Navroz bayrami tadbirida gaz balon portlab ketgani haqida xabarlar tarqaldi. Holatga aniqlik kiritish maqsadida Qalampir.uz bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov bilan bog'landi. Uning ma'lum qilishicha, voqea kecha 18-mart kuni soat 12:00 Ko'kdala tumani To'qmor mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilayotgan tadbirda Fuqaro ŞB 20 litr sig'imdagi gaz baloniga o'rnatilgan gaz plitkasi bilan baliq mahsulotlarini pishirib sotayotgan vaqtida gaz baloni portlab ketgan. Oqibatda yaqin atrofda bo'lgan jami 37 nafar fuqaro turli tan jarohati olgan va shifoxonaga olib ketilgan. Tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan 13 nafar fuqaroda tan jarohati aniqlanmagani sababli uyiga qaytarilgan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.